İbn Sirin aytadı, men masjidga kirsam bir yosh bola o'tirgan ekan deyapti. Yosh bola, balkim 6 yoki 7 yoshda. Yosh bola. Haligi bolani bir gapga sop qo'yayin deb qola ibnu man anta dedi. Ey bolakay, kimi bolasisan dedi. Qola valadun yatim. Meni otam o'tib ketgan, onam o'tib ketgan, yetimman dedi. Xohlaysanmi men seni o'zimni kafolatimga olaman dedi. Xohlasang, mana men senga ota bo'lay, men senga ona bo'lay dedi. Biz aytdik, yetimni kafolati shariatda maqtalyapti. Shunda Ibn Sirin aytdiki, "Wa fiqu bi khamsati shurut" dedi. 5ta shartim bor. Agar shu 5ta shartni bajara olsang, agar men senga farzand bo'lishga tayyorman dedi. Bu endi 6 yaşar bola aytyapti. Bizdagi 60 kirgan odam ham ayta olmaydi. 6 dan keyin 0 qo'ysangiz 60 bo'ladi. O'sha 0lik uchun 60 da u. Bilmaydi u hali ham. Nechi 0 ya bo'lib turibdi. 5ta shartim bor. Agar xohlasang qo'lingdan kelsa men senga farzand bo'laman dedi. Aytib ko'rchi 5ta sharting. Qanday shartlaring bor dedi. Qola tut'imuni menga taom berasan. Agar men och qolib ketsam dedi, meni boqasan deyapti. Mayli, och qolib ketsang senga taom beraman dedi. Men chanqab ketadigan bo'lsam suv berasan dedi. Suvsiz odam yashay olmaydi. Tasqini degani suv beradi. Chanqab ketsam suv berasan dedi. Mayli, chanqab ketsang suv beraman dedi. Men kiyimlarim yo'q bo'lsa, kiyimlarim tugasa, yirtilsa, boshqa bo'lsa, eskirsa sen menga kiyimlarni olib berasanmi dedi. Sellagandan ajablanmang, arablar sellaydi. Ha, olib beraman kiyimlaringni ham dedi. Nechta sharti bo'ldi? 3ta. Kasal bo'lsam shifo berasan dedi. Endi senga o'g'il bo'lgandan keyin og'rib qolmasim kerak, men yaxshi o'g'il bo'lay dedi. Endi u kishi aytdi, davo beraman, shifo bermayman dedi. Farqi shu yerda birodarlar. Aptekada ishlayotganlar, rasa zo'r ketyapti, aptekaning ish boshlanib qoldi sezon. Doktorlarimiz ham zo'r, shu temani ham bir aytib qo'yish kerak. Palonchiga borib, palonchi aptekadan dori olasan der ekan. Bo'ladimi shu shariatda birodarlar? Yoki 5% podozreniy bo'lib tursa ham tomografiyaga tushasan. Nimaga? Qandaydir qismi bunga oyni nihoyasida keladi bebaraka bo'lib. Men aytmadim bu gapni, sizlar eshitmadinglar. Aytdiki, sen dedi, kasal bo'lsang davo beraman, shifo bermayman dedi. Farqi shu yerda birodarlar. Dori berishi mumkin dedi. Biz ham bir kishi kasal bo'lsa dori beramiz. Yo o'ladi yo qoladi. Tuzalishligi Alloh taoladan. Shunda aytdi, sen shifo bera olmaysan menga dedi. Yo'q, shifo bera olmayman. 5-chi shartini ham aytib ko'rchi dedi. Men o'lib qolsam qayta tiriltirib qo'yasan dedi. Ya bu aniq qo'limdan kelmang dedi. Aniq ki sen ölüp kalsan ben tiriltir olmayman dedi. Sen dedi şartların yarımını becer alasan eken bar yoku. Taamdı eplesen boladı özümem hicalat buma dedi. Taam bugamdan ki su tapuladı dedi. Kim diyem eplep satır avrat kılıp yaşasam boladı. Ama ağırıp kalsam şifa ber olmasan. Ölüp kalsam tiriltir olmasan. Sen menge otaligem onaligem kımaya koyar. Beni şu yetimlik boyça kalar aman dedi. So'ngra oyat karimani o'qidi. Huwa yut'imuni va yasqin. Ibrohim alayhissalom so'zi. Meni Robbim menga taom beradi. Meni Robbim menga ichadigan narsalarimni beradi. Yumituni summa yuhyin. Meni dunyoda tirik qiladigan ham Robbim, dunyodan nihoyasida o'tib ketib qayta tiriltiradigan ham meni Robbim dedi. Va idza maridtu fa huwa yashfin. Agar men kasal bo'ladigan bo'lsam meni davolaydigan ham meni Robbim dedi. Bu yetimlarga ham, yetimmaslarga ham, mu'min musulmonlar hammamizga tegishli narsa. Siz bilan menga taom berayotgan Alloh taolo rizqimizni beryapti. Yeyishlik, ichishlikni masalasi, kiyim kiyishlikni masalasi, kasalligini bergan Alloh taolo savobimiz ko'payish uchun shifo ham Alloh subhanahu va taolodan. Agar dunyodan o'tib ketsak, unda shubhaga o'tib ketamiz. Qayta tiriltiradigan ham Alloh subhanahu va taolo. Shuning uchun birodarlar, qalblarni doimo biz Alloh subhanahu va taologa bog'laymiz. Va gunohlarni ham
Allah subhanahu wa ta'ala keçirişliğini sorayım. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun. Ve selamun alel mursalin. Elhamdülillahi rabbil alamin.